Hammaga assalomu alaykum. Bugun man sizlarga bitta o'zgacha look ko'rsatmoqchi edim. Lekin qanaqa lookligini hech ham topolmayman. A, topdim. Shkafimni ochamiz, marhamat shkafimga. Nima kiysam ekan? Nima kiysam ekan? Bo'pti, kelin look ko'rsataman. Xo'sh, man shu obrazimni tanladim. Qaranglar, chiroyli. Instagramda bitta ro'mol o'rash ko'rgan edim. Bunaqa dumaloq qilib tugun qilib olarmidi? E, ishonmanglar, Instagramda hamma narsa ham o'xshayvermas ekan. Boshqatdan o'raymiz, o'raymiz, o'raymiz. Urray, o'xshadi. Ana endi go'zallik sari olag'a. Dedim, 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 dedim. Dedim, model bo'lsam ham bo'larkan, lekin lekinda bunaqasiga turamiz, bunaqasiga turamiz. Hay la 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 la, ro'molim o'xshadi ya. Mayli, hozir i bolam kelib qoldi. Na na la la lam. Mani jonim, jonim. Asa bolam u a u a. Sen nima qilyapsan, ha? Man bitta soatni tuttirmasa bo'lmaydi 8 dollarlik. Hoppale, voy, orqalari ochilib ketdi-ku. Yig'layapti, yig'layapti. Tansaga tushamiz, tansaga tushamiz, tansaga tushamiz. Voy, bo'pti, mayli, videoni ham o'chira qoling.